Assalomu alaykum, obunachilar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videomiz, xudo xohlasa, bu Chinni bozorida, ko'na Chinni bozorida bo'ladi. Juda video съёмка etib beramiz. Xudo xohlasa. Adres ko'na Chinni bozori. Bu yandan kelsangizlar ham bo'ladi, Patinka bozori. Patinka bozoridan o'tib kelasizlar. Shu yerda mana Chinni 835 magazin. Kelaverasizlar shu yerga. Оптом скидка etib beradilar. Mana. Xudo xohlasa, ichiga kiramizdan обзор etib beramiz. Assalomu alaykum, Nazira opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, uka? Yaxshi keldingizmi? Bizlarning yana do'konimizga xush kelibsizlar. Bizlarning do'konimiz Ko'na Chinni bozorida 835 do'kon. Nazira opa deb kelaverasizlar. Xudo xohlasa, boshladik. Bizlarda shunday ajoyib madonnalar bordim. Xushroy, sifati yaxshi. Qarab o'tiraverasiz menga. Shu набор imiz 60 talik. Shu kichkina блюдо sidan 12 dona turadi. Kichkinaroq tarelkasidan 12 dona turadi. Choy kosa 12 dona bo'ladi. Chuqur salatimdan 6 dona bo'ladi. И lop kosasidan ham 12 dona bo'ladi. Bularni pulini 580 ming so'm etib qo'ydik. Arzon, kelaverasizlar, sifati ham yaxshi. Obunachilar, Olsangiz pichoq bilan qirib beramiz. Tillasa ketmaydi. Bu sifati zo'r, lazzat ishlatasizlar. Keyin obunachilar. Bu variant ham bor. Obunachilar kelaveradi yine. Bu variant ham bor. Kelaverasizlar, obunachilar. Xudo xohlasa, Yine ajoyib. Ham bor yine havo. Shu ham bular 580 ming so'm puli. Paxta gullingizdan arzon ish qilib. Chet el Ajoyib. mahsuloti, sifatini garantiya beramiz. Скидка lar ham, hamma narsasi bor yine, kelaverasizlar. Keyin bir yoqqa o'tamiz. Soni ko'payadi. 4 choylikli variantlari bor edim. Qo'shra MM Gold firmaniki, sifatlari yaxshi, 850 ming so'm. Keyin bu variant bor, granit variantini 66 lar 4 choylikli, 12 kosa, mayda tarelka 12, kattasi 12, лодка si 4, блюдо si 4, lop kosasi 12, chuqur salati 6, choyniki ham 4. Buning puli 950 ming so'm. Bu ham shunday shu sonda. Xillari har xil, kelaverasizlar. Har xil turi bor, obunachilar. Turlari bor, havo dim sifati zo'r. Keyin bu varianti boyna. Bo'rtmazarli, dim xushroy, tillalari bo'rtib chiqqan, yaltirovuq, xutum chiroyli turadi stolda. 6 ta блюдо li varianti, 66 ning 6 блюдо li, 2 ta choynikli. Dim sifati yaxshi. Buning puli 950 ming so'm. Kelaverasizlar. Bo'lib 66 ni bo'lib ko'rsangizlar, Paxtaguldan arzon tushadi masalan. Hisoblab ko'rib kelaverasizlar, xudo xohlasa. Kelaverasizlar, obunachilar. Variantlari ko'p havo. Har xil bor, har xil turi bor bu yerda, obunachilar. Chuqur narsalarimiz bor yana 1 million 100 dan. Bularning ham turlari ko'p. 10 xili bor chuqur блюдо li. 1 million 100 beramiz. Keyin рифлёный variantlari bor yana. Xushroy 4 choynikli, 66 li рифлёный varianti 1 million 230 ming so'm. Sifatlari ham yaxshi, lazzat ishlatadigan narsa. Kelaverasizlar, obunachilar. Yine keyin bu variantlarni ko'ring yana. Buni sifati zo'r, xushroy narsa. И shu stoldagi 62 dona narsasi bu 12 kishilik. Ham bagimas ham ichida 100 dollarga beriladi. Shu Kelasizlar. Ustal ustundagi komplekt hammasi 100 dollar. 100 dollar. Obunachilar. 1 million 220 ming so'm, kelaverasizlar. Keyin bu ustalda durishini ko'ring. Yine bu narsalarimiz yine 12 kishilik bagimasi, 12 kishilik chuqur блюдо li 4 ta choynikli chinnisini 1,5 million qo'yib berdik. Arzon, kelaverasizlar. Shu komplekt hammasi, shu komplekt hammasi, obunachilar. 1,5 Yine million. ko'raverasizlar. Ha. Ajoyib. Shu komplekt. Yaxshi like bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying. Keyin bu yandan Xo'sh, yana rumkalarimiz bor. 6 dona rumka, novat rumka, dim sifati yaxshi. Qalin, sifati zo'r. 35 ming so'm 6 tasi. Dim sifati yaxshi. Keyin yana bu variantlari bor yana 80 ming so'm 6 donasi. Российский modellar. Narsalarimiz arzon. Kelaverasizlar, obunachilar. Xudo Obunachilar, xohlasa. kelaverasizlar. Havo, yana подарочный narsalar bor yana. 6 dona kosasi, bitta choyniki 80 ming so'm. 6 dona kosasi, bitta choyniki 100 ming so'm, 100 ming so'm. 115 ming so'm, 140 ming so'm. Bo'lsa yana ne modellarimiz bor? Keramika modellarimiz. Bular 250 ming so'mdan набор lari. Kelaverasizlar, obunachilar. Havo, sifatlari yaxshi. Скидка da оптом narx ham beradilar. Beramiz. Yine har xil assortimentlari bor. Har xil turda yine ko'raverasizlar, obunachilar. Yine turi ko'p bu yerda. Har xilisi bor bu yerda yine. Rangi oqi, yasalg'ani yine har xil. Buning narsalari ham bor yine, obunachilar. Ha. Bular necha so'm bular? 600 ming so'm, Keyin 650 ming so'm. 650, Havo, keyin 750. bular 750, Ha, bular 680. 680 dan. Bular ne? 680 shu. Bu 680 mi? Aha. Bendagilar ne? 850 ming so'm. Bularni Bular 950 ming so'm. 950 tamam bularchilar kelaverasizlar. Yine bulari 1 million 200 ming so'm. Bular mı? Ha, 1 million 200. 1 milyon 200 ekan, obunachilar Bor, 1 million 200. kelaverasizlar. Qaysi? Ana shu 1 million 200. Bular mı? Ha, 1 million. Ajoyib yine. 1 million 600 arkisi. Bular 1 milyon 600 ekan yine. Ko'ryapsizlar obunachilar. Ana shu bilan videomizni yakunlaymiz. Kelaverasizlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Agar videomiz yoqsa like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Shuni bilan esa videomizni yakunlaymiz.